Qashqadaryo viloyatida nazoratsiz qoldirilgan 3 yoshli bog'cha bolasini poyezd urib ketdi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan ushbu mash'um xabar barchaning qalbini larzaga soldi. Bu falokat qachon, qanday sodir bo'ldi? Hozirgi lavhada bu haqda ma'lumot beriladi. Ma'lumotlarga ko'ra, voqea 9-sentyabr kuni soat 15:30 lar atrofida Koson tumani Qo'ng'irtog' mahalla fuqarolar yig'ini Kamandi qishlog'ida sodir bo'lgan. Ushbu hududdan o'tuvchi Qarshi Maroqand temir yo'l yo'nalishida qatnovchi Afrosiyob tezyurar elektropoyezdi bolani urib ketgan. Ba'zi taxminlarga ko'ra, nazoratsiz qoldirilgan bola bog'cha hududidan chiqib, yaqin oradagi temir yo'lga borib qolganligi aytilmoqda. Poyezd yo'lidan yurib ketayotgan vaqtida Afrosiyob tezyurar poyezdi uni urib ketadi. Olingan qattiq tan jarohatlari natijasida bola vafot etgan. Tarqalgan video tasvirlarda ham voqea aks etgan. Ijtimoiy tarmoqlarda turlicha talqin qilinayotgan falokat haqida rasmiy ma'lumot olish uchun tegishli tashkilotlarga murojaat qilganimizda ushbu holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari Qarshi transport prokuraturasi tomonidan olib borilayotganligi va hodisa to'liq o'rganilib, keyin rasmiy ma'lumot berilishi haqida javob oldik. Bu mavzu yuzasidan olib borilgan o'rganishlar natijalari haqida keyingi dasturlarimiz orqali xabar qilamiz.